Men Alibergenov Bunyodbek Tamovich, Yangi bozor tumanidagi Mangatlar mahallasida joylashgan Lora Tex Yangi bozor MCH rahbariman. Fabrikamiz 250 ta ishchi o'ringa mo'ljallangan bo'lib, trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarishga mo'ljallangan. 100% eksport qilish mo'ljalimiz bor. Bugungi kunda 110 ta ishchi o'rin yaratilgan bo'lib, yaqin 6 oy ichida yana shu mo'ljalimiz 250 ta kishiga yetkazish. Asosiy maqsadimiz mahallalardagi ishsiz ayollarni ish bilan ta'minlash va hamda shu ishsizlikni bartaraf qilish masalasi o'zlarimizni maqsad qilib olganmiz, shularni bartaraf qilishga harakat qilyapmiz. Bugungi kunda avvalo prezidentimizga mingdan ming tashakkur aytaman.